Voy, qayni singiljon? Ha. Hozirgina supurgan joyimni to'zitib men demoqchi edim. Alam qilsin, kelin bo'lganingizga qilasizda, hali boshimda juvib, bitimni ham terib qo'yasiz. Uyimizda narsalar yarmini toshib ketgan, opam qanday? Ukajon, erim yaxshi, qaynonam yaxshi, faqat shu betipatir qayni singlim azob berib qo'ya qo'ymaydi. Hozir 2 soatda mulla menga eshakchadek qilaman patir bu yerda. Xudo xohlasa, yoshligingizda yomon ketavergan bo'lgansiz, ha? Jiddalar. Qaydan bildingiz? Shu kichkina qizingiz чисто o'zingizda. Tez kiyimlaring kiyib, ishlar zing'illab. Senga ham umringda birinchi marta kimdir qiziqyapti. Yangicha bering, o'zim supuraman. O, muncha toza mana kirlar kim yuvgan? Ha, Iltimos, sengacha shuni qayni singlim jug'anding. Qo'lday xizmatingizni qilaman. Burchat qilib yuboring, kelin. Ha, anu qayni singlim jug'an. Ha, qiz bilan kir yuvishiga qarab ham kompot bo'lsa bo'laver ekanda. Qudag'ay qiz, navoda uylangizda qora ochki yo'qmi? Hey, ko'zingizda quyosh.